Molliylar lageri. Tursun Eli 18-oktyabr 2025 yazisi. Molliylar lageri. Bu lager molliylar qurib chiqqan erib qulchilik ideologiyasi lageri. Bu lager uyg'urlarga erib qulchilik ideyasini tashviq qiladigan, uyg'urlarni erib bo'lishga, erib va eribning sepseti rivoyatlariga choqunishga da'vat qiladigan, erib bo'lishni, eribga choqunishni, musulmon bo'lish va jannatga kirishdiki birdan-bir yo'l deb qaraydigan, korgili bo'lmaydigan, tutqili bo'lmaydigan lager. Bu lager Uyg'ur ziminiga qurilganiga 1000 yillarcha bo'lgan Uyg'urlarning vayron bo'lib zavanliqqa yuz tutib bugungi kunga tushib qilishida eng muhim rol o'ynagan lager. Bu lager mollilarni o'z ichiga olgan aqko'ngil, semimi boshqalarga yaxshilik qilishni o'ylaydigan, savob izlaydigan yaxshi insonlar qamalgan adolatsiz lager. Bu lagerga kirib uzun o'tmaylam doshmini butunlay unutiladigan, o'zining qon qarindoshlari, kelim-qash, sumbul chach oz millati jin, seytan, kapir ko'rinadigan. O'zi bilan hech qanday munosabati yo'q, eribcha kiygan va eribcha o'ylaydigan yatlar qarindosh ko'rinadigan vijdonsiz lager. Bu lager o'z millati yana Uyg'urlarning madaniyatlarini, musiqillarini, kiyimlarini haramga chiqaradigan, eribning dombiqi va kiyimlarini halalga va savobga chiqaradigan lager. Bu lager Uyg'urlar tukulib cho'ng bo'lgan ajoyib jannatdek go'zal yurtini, ziminini unutildirib eribning giyasiz, mehr-muhabbatsiz, pesilsiz, ilm-ma'rifatsiz, ziminini ulug' zimin deb cho'qindiradigan lager. Bu lager xetta millatning umid arzusi bo'lgan yashosmur narsida ballardan tartib solab, ularni erib jin shaytonlari orqali qo'rqitib, ularning bu dunyodagi umid arzularini, hayajasaretlarini oltirib, ularni eribga qul qiliradigan rehimsiz lager. Bu lager Uyg'urlarni qaymoqtiradigan, ularning haqni ko'radigan ko'zi va to'qra xatoni ayriydigan aqlini, kor va palech qiliradigan, Uyg'urlarni dod insonlarga aylantiradigan, eribning hikoya cho'chiklari, tepsir va yishimlari bilan liq to'lgan ehlet lager. Bu lager aqlliq chechen adamlarni necha ay, necha yilda qo'yjitib azatlikqa chiqaradigan, dod adamlarni tixmu dod qilaritib hetta ularni mollilarga aylantirib etib, ularni necha 10 yil, hetta necha evlat solab ularni mengu eriblarga qul qilaritadigan adil va haqqani lager. Bu lager ichidagi huquq tutgan barliq mollilar, hetta doktor mollilarmu Qur'onda nima baliqini bilmaydigan, dinni to'g'ri tushunmaydigan, Qur'onni hurmatlamaydigan, shunga Qur'onga isilgan va tushanganlarni Qur'onchi kapirlar deb haqoratlaydigan lager. Bu lager Qur'ondagi suriyatlarni ancha cho'ng bilmaydigan, payg'ambarning ummatimdagi munofiqlarning ko'pinchisi mollilardan chiqadi. Muslim jami 1203 hadis, deganga o'xshash hadislarni bash programma qiladigan lager. Bu lagerdagi podsho vezir olima bo'lgan mollilar o'zini bek bulermen hisoblaydigan, millatimni aldashni to'xtat, nochi bo'lsang maydonga chiq degan Uyg'ur ziyolilarini ko'rganda, maydonga chiqishdan qochadigan, chiqsa shermende bo'ladiganligini biladigan, arqisidan ularni ko'kundek chaqadigan namert lager. Bu lagerda menmu yillarcha yotgan, keyin do'stlarimning yordamida bu lagerdan qutulib chiqqan. Hozir oylisan lagerdagi mezgillarimda, oqshutib tamoq itib oldimga ekilgan ashu japakesh jinim anamni, sen yakliqni nimishqa tuzuk atmaysan, tamoq etkichi bismillah dedingmu, o'ng qo'lingdan boshlab etdingmu, dadam nimishqa 5 vaqt namoz o'qimaydi. Hedem nimishqa hijoblanmaydi. Sen nimishqa ularga gap qilmaysan, akam tamaki chikidu sen bilemsen, ular musulmon bo'lmasa men uyingdan chiqib kitamen deb, shu anamni qo'rqitib so'roq qilib temtirtib qiyniganlarimni o'ylasam bek yiklaymen. Jinim ana shu chakda nimishqa aksimga urmuding deb bek pushaymen qilib yiklaymen. Shu anamu kitib qoldi, lekin mening ko'zlarimdagi ishim to'xtikini yo'q. Allah Xitoyning lageridan qichib aman qalkan azkine Uyg'urlarimni bu lagerdan qutuldirgayla. Bu lager bizdek musafir millatni bekla asan vayron qiladigan, hetta urug' tuqqan do'st burderlenimu bir-biridan ayriydigan lager. Allah millatimga aql bergayla. Bu lager aql bilan necha minutda qutulib oladigan lager. Allah mushu lagerni qurib chiqqan ashu mollilarmu biridan yaxshi Uyg'urlar, ularning hammasi mening qirindishim, ularda hech qanday guna yo'q. Ular bu lagerni o'zlarining, Allohning raziliqini izdeb, yaxshi niyat, maqsadlarda qurib chiqqan. Ular hergizmu kestenlik bilan millatiga ziyon yetkazadigan insonlar emas, qaysimiz guna o'tkazgan bo'lsak epu qilgayla. Allah gunaning aql bilan lagerda, erib qulchilik ideologiyasida ekanligini bildik. Aql bilan lagerni buzib tashlash bizning vazifamiz. Men Uyg'urlarimning o'zaro fikrlashib to'g'rida bir yerga kelishini umid qilaman va ishinaman. Men Uyg'urlarning to'g'ri dinni e'tiqodda birlikka kelishini muhim deb bilgan, lagerga solinib rohi qul qilingan Uyg'urlarning hech ishni bir boshqa ilib chiqolmaydiganligini tushunadigan, millatini bu lagerdan yana erib qulchilik iddiasidan qutuldirish uchun o'ttirga chiqqan to'g'ri fikrlik bidaylarning, Qur'onchilarning, ziyolilarning tirishchanligiga rahmat aytaman. Men erib qulchilik
İddiologiyasi lageridagi vaqtimda, mushu uyghur doppisi ajoyib yarishidikan. Resimdagi uyghur yigitga o'xshash saytni o'ng qo'limga taqaytim. Bu yigitning o'ziga ve bishidagi uyghur doppisiga salam ve hurmatli yetsin.